Assalomu alaykum hammaga. Hozir Nexia 1 mashinasini olib qolgan edik. Bu mashinaga bizga 221 Bakovini qo'yib berdi. O'zi mana bu yerda chirog'i bo'ladi, поворотning, uni olib tashadi. Sababi bu yerda o'z chirog'i bor. Lekin vid bo'yicha juda ham chiroyli bo'ldi. MKlar Bakovga o'xshab qoldi. Bu Bakovimizning qulayliklari. Bu yerda regulyatorlari hammasi ishlaydi. Lasetti regulyatorni qo'yib berganmiz. Vibrovkalari ham hammasi ishlaydi. I spirallarni ham bunga berganmiz. Ishtirasi kerak bo'ladigan narsa qor yog'gan paytlarda, muzlab qolgan paytda qanday foydasi bor. I TD batareykasi ishini otsa yonadi. Bu ham qulaylik. Zazorni ko'rishingiz mumkin. Zazorlari ham stiklar cho'tki kelgan. Makuha ko'printi lekin juda ham chiroyli chiqdi. Hech qanaqa defekti yo'q, xolisi. Baku cho'tki idealni tushgan. Pulti ham ulab berganmiz. Ishlatib yubor pultini. Mana pult to'xtagan paytda yopiladi. Och. Aux kula berganmiz. Kimga shunaqa xizmat bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Salomat bo'linglar. Bolalar hammaga salom. Shu hozir ko'rayotgan bo'lsangiz bolalar. Gentraga o'sha Amerikan kifari qo'yilgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz o'sha oqlamchiklar, o'sha laytlar qilib qiberlotdi bolalar, o'sha danniga laytlar qo'yilgan. Vashi shotga chiqdi bolalar o'sha. Ikkin bu mashinani orqasiga optra fari qo'yilgan. O'sha nomer pasvetkalari oq qilinib, короче, chotga qiberildi. Mashina bomba chiqdi. Короче, bo'ldi. Salonga keladigan bo'lsa, salonga takoy skromniy navrat qilingan bo'ldi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bo'ldi o'sha Roshe rulimiz bo'lardi. O'shani Chevrolet emblemaligi va kluchatorlar hammasi oq qilindi. Ikkinchi o'sha ko'rayotgan bo'lsanglar, latex polikimizni solindi ichiga. Bo'ldi, tablolar vashi bomba chiqqan. O'sha o'zlarini video registratorlari ikki mana shu ko'rayotgan bo'lsangiz 705 mikrofon va akoprintlar qilindi. Mashina haqiqatdan chiroyli chiqdi bolalar. Tablo keladigan bo'lsa, tablo vashi derski chiqdi. Salon konkretni zver bo'ldi ekan. O'sha ichida o'zining zavodskiy rangi yo'q. Polsi oq qilindi. Mashina ancha muncha ochildi bolalar. Короче, o'sha kimda gentra mashinasi bo'lsa, mana mashina avrotda maslahat beramiz. Kesele takoy chotki qilib beramiz. Pulni bersanglar bunaqa Mercedes jinsini ham qilib beramiz, garuch bolalar. Hatto gap bo'lishi mumkin emas. Chotki. Akalarimiz mana shu firmada ishlashar ekan. Firmami, kompaniyami, короче, ano 10x toshli qanaqadir takoy zo'r narsa sotishar ekan. Damas ham takoy tuning qilib qo'yishgan, matik qilib berishga qilib. Короче, olib kelsanglar, takamni qoldiruvchilarni ham chotki qilib beramiz. Hammaga xayr. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar bolalar.